Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 8-mart, yakshanba, 2026-yil. Xo'p, bu yangi uzunlari 9000 so'mdan ekan. Yangi kaltasi 8000 so'm, ha, shundaymi? Materiali nima bo'lardi? Xitoy жатка ekan materiali. Necha yoshga tushadi mana shu yangi yo'qlari? Yangi kalta deylik, xullas 4 yosh, 5 yoshga tushar ekan. Yangi uzuni necha yoshga tushadi? Yangi uzuni 3-4 yoshga. 3-4 yoshga tushar ekan. Bunisi-chi? Bu ham shu. Bunisi tepasi lapsha. Mana bular lapsha. Ha, mana bular ham metr lapsha. Ha, bunisi velvet ekan. 3-4 yoshga tushadi. 3-4 yoshga tushar ekan. Mana uzunini bor katta. Narxini necha pul dedingiz buni? 9000. 9000 so'm. Bu pachkagami, donagami? Pachkaga. Pachkaga. Donaga ham sotyapsizmi? Donaga necha pul qimmat bo'ladi? 1000 so'm qimmat bo'lar ekan donaga. Telefon nomeringiz nechi? 93lik Nomerlari 93lik 137 137 1984. Shu nomerga telefon qilasizlar mana shu kiyimlar kerak bo'lsa.